Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz yurtdoshlar. Yana sizlar uchun chiroyli video obzorlarni olishda davom ettiraveramiz. Men hozir kelib turgan joyim Qashqadaryo viloyati Sharsabz shahriga joylashgan manzarali daraxtlarni ko'chatlarini sotadigan joyga kelganman. Bu yerdan har xil manzarali daraxtlarni, gullarni ko'chatini sizlarga narx-navosini, sifatini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Qani bo'lmasa boshladik. Mana bizga mana manzarali daraxtlarimiz bor. Mana magnolia. Magnoliyalar. Magnolia daraxt oq bo'lib gullaydi. Bu tomonga. Mana bu bruchina gul bu ham. Xo'p. Mana bu kiparsarchalar, mana bu tuyarcha. Mana bu palma daraxtimiz. Palmalar bor. Bu tomonga. Mana archa bular. Bram archa deydi mana bularda. Mana magnoliyaning boshqa turi. Kattakon nima bo'lib, har xil yana qizil bo'lib gullaydi. Xo'p. Endi narxlari bo'yicha. Narxlari mana buniki 1,5 million kelishtirib beramiz. 1,5 millionlik magnoliyalar. Magnolia gul kelishtirib beramiz bularda. Va palmalarni ham kelishtirib beramiz, katta kichikligiga qarab. Katta kichikligiga, yoshiga qarab. Ha. Bruchina ham shu. Mana chinor daraxtlari. Chinor daraxtlari so'raganlar uchun. Bular har xil mana nima qilib kelishtiramizda, nima qilib. Boshlang'ich narxini ayting. 100 ming deymiz, mana kelishtirib beramiz. 100 mingdan 150 mingga doğru. Daraxt kattaligiga qarab, kichikligiga qarab, nimasiga qarab. Bu ham bruchina, mana bular ham. Bruchinalar bular nech puldan aytyapsiz? 350 deymiz, kelishtirib beramiz. Kelishadigan joy bular. Kelishadi, ha. 250 ming deymiz, katta kichikligiga qarab. Mana kattalari qimmatroq, maydalari arzonroq. Qaysi archadan bu? Bu kiparsarcha deydi. Kiparsarchasi. Mana bu tuyarcha. Tuyarchamiz. Bu necha yillik? 180 ming, bu 1 yoshlik, 1 yillik. 1 yillik. Aha. Palma daraxtimiz. Palma daraxtlar ham bor. Bular ham tuyarcha, pastki. Ha, mana bular tuyarcha bular. Bulardan xohlagancha to'p bera olasizmi? Xohlagancha to'p beramiz. Dastavkasini kelishamiz. Kam ko'pligiga qarab? Kam ko'pligiga qarab. Uzoq yaqin. 50 bo'lishi mumkin, yo nima qilib kelishiladi barcha. Anaqa mana indiski sirenlar bor. Indis sirenlar bor, ha? Yuring ha. ham. Mana bu indiski siren deyiladi. Mana bu indiski siren. Qizil gullaydi bular. Aha, qizil har xil ko'k bo'lib nima bo'ladi. Buni mana italyanskisi ham bor. Zakaz qilsa mana har xildan olib kelib beramiz. Har xildan olib kelib beramiz. Mana bu lola daraxtlar. Lola daraxtlari. Bular necha yillik lola daraxtlarimiz? Bular 2,5 yillik mana bular. Mana bu lola daraxt. Mana bu katalpa. Hozir bahorlik uchun hali gullagan yo'q, ha? Yo'q, endi mana nima bo'lgandan keyin gullaydi bular. Endi uyg'onadigan. Bular hali uyquga hali. Mana endi uyg'onib nima bo'ladi bular? Ko'k, mana pushti rang, qizg'ich bo'lib ochiladi. Hammasi garantiyasi bilan. Garantiya qo'ying. Mana qirmarchamiz. Qirmarchalar ham bor, sasnalar. Sasnalar, ha. Bularni puli qanday? 250 ming so'm kelishtirib beramiz. Qancha ko'p olsa, shuncha ko'proq tushib beramiz. Shu beraverasizlar. Aha. Mana u shamshod gul deymiz, oddiy, hamisha bahor deydi. Bularni necha puldan aytyapsiz? Bular 320 ming, 330 ming sotilyapti. Bular necha yillik? Buni o'sishi qanday bo'ladi? Eng katta o'sishi mana shunday 1 metrdan ziyoda bo'ladi, faqat mana kesilib, nima qilib bo'ladi. Shakl berib turaveradi. Shakl beriladi bularga. Gullash qanaqa bo'ladi? Gullamaydi bu. Bular gullamaydi. Yo'q, manzara bular faqat. Bular manzaralik uchun hovliga so'raganlar uchun. Mana bu tog' archasi mana bunday archa deydi. Mana ularimiz Bram archa deydi. Uni ekilgandan keyin shakl berib, mana shaklga kesib borilaveradi bular. Bu hozir necha yillik bu? Bular 2 yillik archalar bular hammasi. Necha puldan aytilyapti bular? 250 ming, 230 kelishib berilyapti. Kelishib berilaveradi. Ha, katta kichikligiga qarab. Katta kichikligiga qarab. Mana u hamisha bahor deydi. Har doim yam-yashil. Manzarali, gullamaydi bular. Gullamaydi, manzarali, manzara faqat, ha. Buni eng baland qancha bo'ladi buni? 1 metr, 1 metrdan ham o'tmaydi. Bu tomonikilar ham xuddi shunday, ha? Bu mana palmalar boyaki. Palmalarimiz. Palmalar necha puldan aytilyapti bular aytilish? Eng qimmati kattakonlari mana ular 350 ming. Kattalari. 350 mingdan
200 minggacha bor. 200 mingga doğru qilib bera olasiz. Ular nima? Mana uni oldikmi, olmadikmi? Bu nima archadi bu? Mana bu tog' archa deyiladi, lunda deydi. O'zbekcha yana nima qilganga. Ana shular bir mana bu kattalari mana 2 yillik. 2 yillik katta Ha, koni. mana ularni. Mana maydalari 1,5 yosh, 2 yosh, mana shunday nimada bular. Ular pulini necha pul aytilyapti? Bular 350 mingdan deyilibdi. 350 ming Ha, mana kattalari, maydalari azarroq. Mana bular aytilishi yana kelishtirib beriladigan yana joy bo'ladi. kelishtirib beradigan joylari bor. Lola gullaringizni narxini aytmadingiz, lola daraxt. Lola daraxtlar 500 ming so'mdan. 500 Katalpa ming 500 mingdan. Ha, maydon ichiga ham borki, oq bo'ladi. Oq bo'lovchilar. U katta kon archalarchi. Bu mana kipar sashani mana kattasi bular. 350 ming bular. 350 ming aytilish. Aytilishi, ha. Kelishtirib beriladi mana. Dastlabki qayga doğru bo'ladi? Dastlabki shahar ichi bo'lsa, Dastlab 50 ga 50. 50 ga 50. Shahar. Boshqa viloyatlarga U kelishlar nimalar bilan, shofirlar bilan. kelishib jo'natib bera olasizlar.